Va bu erkaklar hech xotinga to'ymas ekanda. Qayerga qarasang xiyonat, qayerga qarasang o'sha shu mavzulardan chiqib ketuvdim-da. Yana yozibdi bitta ona, shunaqangi zo'r, dindor, shunaqa aqlli, tikuvchi, shunaqangi pazanda qiz tarbiyalab berganman, eri yuribdi deb yurganini isbotlab ham beribdi deganda. Keyin bechoraga nima qildim degan. Keling shu tarbiyangizni yana davom ettiring-da dedim. Uyaltirib qo'ysinlar shu erkakni ham, xotini, o'zini odobi bilan, aqlliligi bilan dedim. Bu dunyoda yurmaydigan erkak yo'q. Bir donishdan so'ragan ekanda, 70 yil erkaklarni psixologiyasi bilan ishladingiz. Yurmaydigan erkakni ham ko'rdingizmi deganda, yurmaydigan erkakni ko'rmadim, yurganini bildirib qo'yadigan erkakni ko'rdim degan ekan. Shunday ham xotinlarimizga sabr bersin deb. Bu erkaklarning xiyonati, bu ayollarga to'ymasligi, bu nafsi bizlarni yo'ldan adashtirgan, gunohiga o'zi javob beradi. Ayollar, sizlarga maslahatlarim, kuyib yonib yotmanglar, o'zi